Qanday? 95 so'm. 10 so'm, 20 so'mdan ekan, qovun ekan. 20 so'mdan Jizzax nor deyapti. To'n terib ol 20 so'mdan deyapti. 15 so'mga ham bor ekan. Tarvuzlar. Normal, normal tarvuzlar bor. Uchtasi 20 so'm ekan. Yana 10 so'm ham bor ekan. Ha, normal, normal handalaklar. 25 so'm ekan, ajratib olasan ekan ichidan. Kaynardan olib ketsak. 20 so'm ham bor ekan. 25 so'm полный juda qilib olasan ekan. Bir chekkasini aralashtirib olasan ham bo'lsa bo'lar ekan. Tanlab tanlab olsan ham bo'lar ekan 20 so'm, 25 so'mdan. 25 سر میشه. Ha, 25 sar میشه. تو 30 سوم. Qanchadan bo'ldi? 25 سوم. 25 so'm تا 30 so'm bor ekan. 30 سوم جدا کرده بگیره مقصد bu اگه скидка داره خیلی 6 7 بگیر با скидка. 30 so'mdan olsa yana E marhamat kun. Mana tarvuz 20 so'mdan ekan, po'tirma kelgan ekan, terib olasiz ekan ichidan. Qayin tarvuz aynan? G'aravotniki. G'aravotniki ekan. Mana 17 so'm ekan, tanlab olasan ekan. Fon shu baqama tanlab tushirasan ekan, 17 so'm ekan. Mana tarvuz 10 so'mdan ekan. Fonni tanlab olasiz ekan 10 so'm. Beshta bo'ldi aka. 10 so'm, 5 so'm ekan handalik. Tanlab oldik 10 so'mdan deydi. Uni 5 so'mdan ekan bular. So'm? 7 so'm pomidor mana aynalar. Pomidor 7 so'm ekan. Paytqa tushib kelyapti yana pomidor. Handalik qanday aka? Handalik seta 10 so'm, besh seta 5 so'm. Uchtasi 20 so'm ekan. To'rttasi 20 so'm. Yettitasi 20 so'm ekan.